Bo'lak odamlarning yo'li bo'lak. Kimga obro', kimga mansab, boylik kerak. Turfa yo'lda turfa odam ketib borar. O'z dardida bu yo'llardan o'tib borar. Oh, qayg'usi ko'p demangiz bu bayotning. Og'riq, og'riq nuqtalari ko'p hayot. Bu yo'llardan olib ketmas ko'p olgan ham, bu yo'llarda qolib ketmas och qolgan ham. Bu yo'llarga chiqmoq bo'lsang, oqlanib ol. Oq fotiha og'ushida poklanib ol. Niyating xush, bu yo'llarning oftobi bor. O'qimoq bo'lsang, o'qilmagan kitobi bor. Bu yo'llarga yodlar o'tar bu yo'llardan. El sog'ingan zotlar o'tar bu yo'llardan. Orzu o'tar, armon o'tar tizilishib, tobut tutib o'tadilar ezilishib. Bu yo'llarning borar so'nggi manzili bor. O'zing uni yorug' ayla, Parvardigor. Mahmud Toyir.